Ko'rolmayapsizmi? Boring, ishingizni qiling. Yashil Mercedes chaqirib qo'ydim senga. Ertadan kelmasang ham bo'ladi. Assalomu alaykum, xo'jayin. Va alaykum assalom. Qizimsiz? Rahmat, qalaysizlar o'zinglar? Rahmat. Savdolar qalay bo'lyapti? Zo'r. Xo'jayin, bitta iltimos bor edi. Nima iltimos ekan? Bitta qiz bilan tanishdim-da. Ha, yoshlar qo'ymaysanlar, xo'sh. O'shanga non ko'p maniki deb qo'ydim, olib kelmoqchi edim. Nima deysiz? Ha, mayli, olib kela, olib kela. Kaltingizni ham berib turing. Mashinani ehtiyot qilgin, qolib ketmagin. Rahmat. Eh, yoshlar. Voy, bu shofoyizdagi non kabobku. Ha, yoqadimi? Uydagilar bilan mazza qilib yeymiz. Bo'ldi, kiraymiz hozir. Tushunmadim, mana bilan nima berdik? Ham ishlayapti kimniki? Tez yig'ishtirib beraring, shu yerga o'tiramiz. Uzr, xo'jayin, mehmonni qolib ket. Anor? Voy, siz shu yerda ishlayapsizmi? Ha, shu yerda ishlayapman. Tushunarli. Tez tez tezlab keting. Nima zakaz qilasizlar? Xo'jayin, siz bilasiz nimalarimiz borligini, a? Keliningizdan so'rang. Ha, Anor akami? Ha, unda hamma assortiment olib kelish kerak ekan, bu ko'p yeydi-ku. Tushunmadim. Давай tezlashtirlaring. Nechta filialingiz bor? 10 ta filialim bor. 11-sini anora kabob qilib san nomingga ochib beraman. To'ydan keyin mana bu mashina saniki bo'ladi. Mazza qilib haydab yurasan. Mana xo'jayin, o'zimni qo'llarim bilan qilib berdim. Ana Mahr deysizmi? 11-filial deysizmi? Ha. Yaxshi. Yoqimli ishtaha. Ha, ko'rolmayapsizmi? Boring, ishingizni qiling. Firmingni IC'ngizdan olib kel undan ko'ra. Ozgina o'ylabroq gapirgin, xo'pmi? Gaplaringni hammasini javobi bor ekan. O'zim bilaman. Firmingni IC'ngizdan olib kel. Mana Ice tea. Yoqimli ishtaha. Ol ol ye. Bizada 5 xil assortiment bor. Ot go'shtidan, tovuq go'shtidan, qo'y go'shtidan, mol go'shtidan. Yana milliy burgerimiz ham bor. O'zi zo'rda. Rahmat. Va aziz, men bilan saboy qilib bergin, to'yib qoldik-ku. Saboy deysanlarmi? Mana sanligi Saboy. Mana bu sanga. Mana bu kalitini ber. Yashil Mercedes chaqirib qo'ydim senga. Ertadan kelmasang ham bo'ladi. Voy, yashil Mercedesingiz bormi? Ha, 131 avtobus. A?